barchaga. Hammaga chiroyli kayfiyat tilaymiz. Bugun biz Walt Disney parklaridan Epcot parkiga keldik. O'ziga xos attraksionlari juda ham go'zal. Aylanishda davom etamiz. Sizlar esa kuzatishda davom etamiz. Mana bu parkda Meksika tomonidamiz. Meksika odatlariga ko'ra mana. Mana biz parkni Xitoy bo'limidamiz. Biz bog'ni Afrika bo'limidamiz. Mana e'tiborim tortgan narsa mana bu qatnashchilar bo'ldi. Bizning butun Surxondaryoni xatomatlarini o'zi Ben çok münakar hatamatlardan sahnede çok faydalanıyorum. Afrika'nın Kenya degen joydayken bu takıncağlar yasalganım. Hazır sorasam Afrika Kenya'nın takıncağları dedi. Hayran kaldım. Surxondaryo takıncağları gibi falan çok fikirli aynen. Özümge mos bugün joy topu aldım. Demek biz bu sorudan tanımız gibi tanımadır Afrika'nın bağlılık var mı ki? Bana bir hamamız ama havada, oradan patoda yer alıyor. Mana biz bog'ni Italiya bo'limiga yetib keldik. Sono un italiano. In Italia gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente con l'autoradio sempre nella mano. Siamo salati anche io a parte il suo piccolo questo bordo da sviluppo l'Italia con i tuoi artisti con troppa America sui manifesti con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio. Orlandoga oqshom tushdi azizlar. Biz tunda chiroqlar yonganda bog'ni yanada chiroyli bo'lishini kuzatish uchun bugun oqshom paytida ham bog'da qoldik.
sizlarga taqdim qilib, hordiq chiqarasizlar degan umiddamiz. Yana ko'rishguncha, xayr.